tarmoqi 20-chi markazga. Bundan bir necha oy muqaddam Navoiy viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasida zamonaviy texnologiyalar bilan jihozlangan vaziyatlar markazi faoliyati yo'lga qo'yilgan edi. Markaz faoliyati ish boshlagandan buyon 5000 ga yaqin qoidabuzarliklar aniqlandi. Shuningdek, har kuni 300 ga yaqin qarzdorligi mavjud transport vositalari haydovchilaridan qarzdorliklari undirilmoqda. Undirilgan to'lovlarning asosiy qismi boquvchisini yo'qotgan, ijtimoiy himoyaga muhtoj hamda imkoniyati cheklangan ehtiyojmand fuqarolarga xayriya mablag'i sifatida ajratilishi, shuningdek, yo'l transport hodisalarining barvaqt oldini olish maqsadida viloyat miqyosida amalga oshirilishi ko'zda tutilgan innovatsion loyihalarga sarflanishi belgilangan edi. Mazkur ishlarning amaliy natijasi sifatida jarima to'lovlari hamda homiylik mablag'lari evaziga Karmana tumani hududidan o'tuvchi M37 xalqaro ahamiyatga ega avtomobil yo'lida 6x12 o'lchamli 270 millionlik targ'ibot monitori o'rnatildi. Nimaga aynan ushbu markaziy ko'chada o'rnatildi degan haqli savol tug'ilishi tabiiy. Viloyatimizda sodir etilayotgan yo'l transport hodisalarining asosiy qismi aynan ushbu xalqaro ahamiyatga ega yo'lda kuzatilayotganligi, shuningdek, respublika hamda xalqaro transport vositalari qatnovi inobatga olgan holda monitor aynan ushbu chorrahada o'rnatildi. Aholi o'rtasida harakatlanish madaniyatini shakllantirish va uni yuqori darajaga ko'tarish maqsadida endilikda ushbu monitor orqali olib borilayotgan targ'ibot jarayonlari videorolik shaklida namoyish etib kelinmoqda. Shuningdek, avtomashinalar serqatnov yo'llarda haydovchi va yoki piyodalar yo'l qo'ygan xatoliklar natijasida yuzaga kelgan avtohalokatlar video kuzatuv kameralaridan olinib, ular asosida videolavha namoyish etilib, fuqarolar hushyorlikka chaqirilmoqda. Bu narsa qo'yilib yaxshi ish bo'ldi. Chunki hamma svetofor to'xtaganda ko'rib, qarab o'sha tezlikni oshirmaslik, qoida buzmaslik va hammasiga rioya qilish kerak. Ozgina bo'lsa ham o'zlariga tushuncha oladigan umidda o'sha narsalar qo'yilgan. Keyin fuqarolar o'sha yo'l qoidalariga rioya qilib yursa, hammaga ham yaxshi bo'ladigan umiddamiz. Sergaklikka to'rtadi, misol. O'zimiz ham ko'ramiz, yaxshi. O'tganda, qaytganda qaraydi, ogoh bo'ladi. Hech xotlaga qaraydi. Mazkur yo'nalishdagi ishlar ischillik bilan davom ettirilmoqda. Bu kun Sabina Xo'jayeva, Abror Ikromov, Navoiy.